Aziz vatandoshlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining navbatdan tashqari soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun biz sizning huzuringizga odatdagidan 1.5 soat ilgariroq chiqyapmiz. Buning sababi shuki, bugun biz bu maxsus dasturimizni o'zbekistonlik bokschilarimiz, sportchilarimiz, kurashchilarimiz Indoneziya poytaxti Jakartadan kuni kecha O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev shaxsan yuborgan uchoq bilan o'z ona vatanimizga qaytib kelishdi. Yorug' yuz bilan, oltin medallar bilan bu o'zbek delegatsiyasining tarixda misli ko'rilmagan ham oltin medallar bo'yicha ham g'alabalar bo'yicha g'alabasi edi. Shuning uchun ham O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'zbek bokschilariga, kurashchilariga Jakartada O'zbekiston nomini himoya qilgan bizning chaqqon va ilg'or sportchilarimizga, g'olib sportchilarimizga maxsus qarori bilan maxsus samolyot yo'lladi. Xo'sh, bularni e'tiborga olib biz bugun mana shu navbatdan tashqari dasturimizni o'zbek sportchilarining Jakartada kuni kecha 1 oy davom etgan xalqaro musobaqada erishgan yutuqlariga bag'ishlashga qaror qildik. Buning yana bir sababi shuki, bu g'alabalarga, bu sport xalqaro musobaqasiga o'zbekistonlik vatandoshimiz, xalqaro miqyosda tan olingan sport mulozimi, xalqaro boks assotsiatsiyasi AIBA prezidenti G'ofur Rahimov rahbarlik qildi, mezbonlik qildi aytish mumkinki va O'zbekiston sportchilarining bu galgi tarixda misli ko'rilmagan g'alabasida ana shu G'ofur Rahimovning ishtiroki va rahbarligi ham juda katta rol o'ynaganligi tabiiy albatta. Biz bular haqida endi sekin asta bosqichma-bosqich hikoya qilamiz. Demak, aziz do'stlar, siz Kanadaning Toronto shahridan mustaqil jurnalist Ismat Xushevning o'zbek sportchilarining kuni kecha Jakartada, Indoneziyada qo'lga kiritgan misli yo'q bebaho g'alabalariga bag'ishlaymiz bugungi navbatdan tashqari dasturimizni. Demak, dasturimiz davom etadi. Endi bu maxsus sonni biz bag'ishlashga qaror qilganimizga asos bo'lgan bir maktubni o'qib beraman sizga. Bu maktubni Qashqadaryo O'zbekistondan Ohangaron, Toshkent viloyatining Ohangaron rayonida istiqomat qiluvchi nafaqadagi pensioner Abu Bakr Xudoyqulovning maktubi sabab bo'ldi. U kishi shunday yozadilar. Programmani yorib yubordingiz. Endi u kishi kecha men prezidentning davlat maslahatchisi bo'lib qolsam, nima ishlar qilishim haqida jo'shib, hayajon bilan so'zlagan gaplarimni nazarda tutganlar. Davom etamiz. Programmani yorib yubordingiz. Kechgacha xayol daryosida suzib yurdim sizni o'ylab. Siz aytganlaringiz to'liq amalga oshsa, sizning Torontoda yashashingizning ham keragi bo'lmay qolar ekan. Albatta, sizning xabaringiz bor, bilaman. Shunday bo'lsa-da sizga bir og'iz eslatay dedim. Bugun Jakartada bizning bokschilarimiz 7 imkoniyatdan 5ta oltin oldi. 2ta yutqazganlari kumush. Ertaga chiqishingizda prямой efir orqali o'z televideniya teledasturingizdan
bir tilga olib qo'ying. Yoshlarimiz xursand bo'lishsin. Uzoq Kanadadan turib Ismat aka ham bizni tabrikladi. Rahmat u kishiga deyishlari tabiiy. Ismatjon, uzr, yana bir narsa esimga tushdi. Bilasiz, Jakartada boks o'yinlari G'ofur Rahimov prezident qilayotgan AIBA kategoriyasida o'tdi. Prezident to'liq qatnashyapti hamma tadbirlarda. Bugun bokschilarga medallarni topshirishda ham shaxsan o'zlari g'oliblarning bo'yiniga ildi o'sha oltin medallarni. Lekin bizning diktorlar ko'zlari bilan ko'rib turib G'ofur Rahimov nomini tilga olmadi. Sababini tushunmadim. Sizning yordamingiz ostida, ya'ni dunyo o'zbeklarini o'kishi nazarda tutyapti, chunki biz keyingi paytda G'ofur Rahimovni umuman uzoq yillardan buyon hamisha har xil fisqu fasod va ig'volardan, shantajlardan himoya qilib kelganimizni dunyo o'zbeklarida bilasiz, juda ko'p maqolalar yozilgan, chunki biz bilardik G'ofur Rahimov erta bir kun Shavkat Mirziyoyevdek jasoratli va adolatli davlat rahbari O'zbekistonga keldi va bu kishiday odam bu masalalarda adolatni albatta tiklaydi deb ishonardik. Mana shu aytganlarimiz bo'ldi. Shavkat Mirziyoyevning shaxsiy adolatliligi, ya'ni shaxsiy e'tibori, mehri va albatta adolatli, jasoratli ekanligi bois G'ofur Rahimovga nisbatan shu paytga qadar O'zbekiston tomonidan taqab kelingan turli xil fisqu fasod va bo'xtonlar bir og'iz imosi bilan uchib ketdi havoga. Demak, ular asossiz ekan. Shavkat Mirziyoyev bizga ana shu G'ofur Rahimovning muborak va halol nomini qaytarib berdi. Biz esa dunyo o'zbeklari buni uzoq yillardan buyon kutib, ishonib, hamisha G'ofur Rahimovni tarafida turgan edik. Sababi G'ofur Rahimov O'zbekistonda shu qadar balolarga, azoblarga, tahqirlarga giriftor qilinsa-da, uning biznesini tortib olishdi, uning butun imkoniyatlarini yo'qqa chiqarishdi va O'zbekistondan badarg'a qilishdi. Shunga qaramay, u sinmadi. O'zbekistonni tark etganidan keyin ham o'zining bilimi, qobiliyati, kuchi va xalqaro avtoriteti, nufuzi, obro'-e'tibori bilan xalqaro boks assotsiatsiyasi rahbari bo'lib tayinlandi. Bu juda katta avtoritet, ya'ni nufuz talab qiladi kishidan. Bu xalqaro miqyosda sport mulozimi bo'lib u kishi o'zini kim ekanligini namoyish etdi butun dunyoga. Bugun bir marta yana aytaman. Xalqaro boks assotsiatsiyasiga 200 ga yaqin davlat, 220 ga yaqin davlat sport jamoalari qo'l ko'tarib, erkin ovoz berish yo'li bilan saylaydigan bu nufuzli lavozimga ko'chadagi odamni olib kelib saylashmaydi. Buning uchun xalqaro miqyosda juda katta sport mulozimi bo'lib tanilishi kerak inson. G'ofur Rahimov bir umr o'z hayotini bag'ishlagan kurash, boks, mana shu sport turlari alal oqibat G'ofur Rahimovni ham mana shunday katta bir obro' e'tiborga sazovor etdi. Buni ustiga ne baxtki Shavkat Mirziyoyev G'ofur Rahimovning muborak nomini o'z xalqiga qaytarib berib, G'ofur Rahimovga nisbatan xalqaro qidiruvlarni asossiz bir guruh eski davr rahbarlarining aligisi tufayli, shaxsiy aligi adovati tufayli uyushtirilgan bu davlat miqyosidagi fitnani kulini ko'kka sovurdi va G'ofur Rahimovga barcha yo'llar ochildi. U yaqinda O'zbekistonga borib keldi. O'zbekiston televideniyasi uning o'zbekistonlik sport mulozimlari bilan uchrashganini, xususan Ahmadjonov boks federatsiyasi rahbari bilan va boshqa tadbirlarni olib ko'rsatdi. Mana bugun endi Jakartada G'ofur Rahimov rahbarligida o'tgan xalqaro sport musobaqasida
O'zbekiston delegatsiyasi eng ko'p oltin medallarni qo'lga kiritdi. Biz bu haqda hozir hikoya qilamiz. Lekin men e'tibor qilgan narsam, bizga Abubakir Xudoyqulov, ohangaronlik muxlisimiz, juda to'g'ri yozgan. O'zbekiston televideniyasini. Biz bunga hali qaytamiz. O'zbekiston televideniyasi Afur Rahimov nomini tilga oldi. Siz ko'rmabsiz. Faqatgina sport redaksiyasi uyushtirgan reportajda u kishi eslanmadi. Mayli, biz bunga ham hali qaytamiz. Eng muhimi, Afur Rahimov O'zbekiston prezidentining unga bildirgan yuksak ishonchini bir gal mana oqladi kecha. U rahbarlik qilgan, u mezbonlik qilgan xalqaro boks musobaqasida O'zbekiston delegatsiyasi eng baland va nufuzli cho'qqilarga chiqdi. Biz bu haqda endi kengroq hikoya qilamiz, chunki juda xursandmiz, juda kayfiyatimiz a'lo. Dunyo o'zbeklari bundan bir necha yillar muqaddam mana shunaqangi, agar G'afur Rahimovning nomini biz oqlasak, davlat rahbarimiz qaror qilsa, bundan faqat O'zbekiston va o'zbek xalqi yutadi deb qayta-qayta biz aytardik, maqolalarimizda hamisha shu narsani takrorlardik. Mana bizning aytganlarimiz amalga oshdi. Bundan butun O'zbekiston, o'zbek xalqi faqat yutdi. Mana shu yutuq bilan men yana bir bor dunyo o'zbeklari muxlislari nomidan butun o'zbek xalqini, bu anjumanda ishtirok etgan bizning qahramon g'olib sportchilarimizni chin yurakdan tabriklayman, ularning ishlariga omad tilayman. Demak aziz do'stlar, dasturimiz davom etadi. Men sizga qisqagina nima uchun biz bugun maxsus dastur bilan chiqayotganligimizni, kimning xati bizga asos bo'lganligini o'qib berdim. Endi bir og'iz kechagi Jakartadagi sport musobaqalariga razm solsak birgalashib. Demak, O'zbekiston axborot agentligi nazarimda o'z maxsus muxbirlarini yuborgan shekilli sport musobaqasida ishtirok etish uchun. Ular Jakartada o'tgan bu sport musobaqasi haqida juda batafsil, juda yaxshi bir maqola e'lon qilishdi. Biz hozir qisqagina ana shu maqolaga ko'z yugurtiramiz. Demak, O'zbekistonning Osiyo o'yinlaridagi yaqqol rekordi deb nomlanadi bu maqola. Indoneziyada o'tayotgan Osiyo o'yinlarining 14-chi kunida sportchilarimiz tomonidan 6 oltin, 5 kumush va 2 bronza medal Osiyo o'yinlarining yaqqol rekordi qo'lga kiritildi. Bugun asosiy musobaqalar yakunlanadigan 1 sentyabr kuni o'zbekistonlik 28 nafar sportchi yakkalik va jamoa holda 5 sport turi bo'yicha bahs olib borishdi. E'tiborli jihati, 1 sentyabrda qo'lga kiritilgan medallar Osiyo o'yinlari boshlangandan buyon kuniga medallar bilan ta'minlanib kelingan o'zbekistonlik sport delegatsiyasining eng ko'p erishgan yutuqlari sifatida tarixga kirdi. Mana ko'ryapsizmi? Bugunga qadar hech qachon bunchalik katta ajoyib g'alaba qo'lga kiritilmagan. Kechadan avval o'zbekistonlik sportchilar ishtirok etgan barcha Osiyo o'yinlaridagi oltin medallar rekordi takrorlangan bo'lsa, kecha sifat emas, son bo'yicha nasib etgan barcha medallar miqdorini zabt ettik va bu borada yangi rekord o'rnatdik. Bugun esa, ya'ni rekordni yangiladik. Bugun esa barcha jabhalarda Osiyo o'yinlaridagi ishtirokimiz bo'yicha rekordlarni yangilab bo'ldik. Bunda turgan gapki, bokschilarimizning hissasi katta ekanligi bor gap. Kungi musobaqalarni har doimgidek baydarakchilarimiz boshlab berishdi va birin-ketin medallarga sazovor bo'lishdi. 200 metr masofaga o'tkazilgan bahslarda ham yurtimiz Dilnoza Rahmatova marraga 3-chi bo'lib yetib bordi va bronza medali bilan taqdirlandi. Bu o'yinlarda bosh sovrin xitoylik
kumush medallar esa maydon egalariga nasib etdi. Xuddi shu masofaga juftliklar o'rtasida o'tkazilgan bahslarda terma jamoamiz a'zolari Artur Guliyev va Elyorjon Mamadaliyev juftligi marraga 2-chi bo'lib yetib kelishdi va kumush medalga sazovor bo'lishdi. Ular ta'qibda xitoylik raqiblaridan atigi 0.14 soniyaga ortda qolishdi xolos. Yekaterina Shubina va Yuliya Borzova juftligi ham 500 metr masofaga o'tkazilgan bahslarda xitoylik raqiblardan birozga ortda qolishdi va kumush medal bilan taqdirlanishdi. Natalya Kazantseva, Oli Yuliya Borzova, Yekaterina Shubina, Kseniya Kochneva to'rtligi 500 metr masofaga o'tkazilgan bahslarda marraga 3-chi bo'lib yetib borishdi va bronza medaliga sazovor bo'lishdi. Yakkalik bahsida 200 metr masofaga startga chiqqan Olga Umaraliyevaning esa omadi kelmadi. Triatlon bo'yicha final bahslarida qatnashgan ikki vakilimizning natijasi ham ko'ngildagidek bo'lmadi. Qiziqarli kechgan bahslarda vakillarimizda Aleksandr Kurishev 13-chi o'rinni band etgan bo'lsa, Javohir Yunusov afsuski o'z ishtirokini yakunlay olmadi. Bugun dzyudochilarimizning ham kuni emas ekan. To'g'ri, vakillarimiz bahslarni mezbonlarga qarshi boshlab g'alaba qozonishdi. Afsuski, jamoaviy bahslarning yarim finalida O'zbekiston terma jamoasi qozog'istonlik raqiblarga mag'lub bo'ldi. Shunda ham bronza medali uchun kurashishga imkon bor edi. Biroq polvonlarimiz bronza medali uchun o'tkazilgan jangda Janubiy Koreya terma jamoasiga mag'lub bo'lishdi. O'zbekistonlik sport delegatsiyasining medallarni hali davom ettirishlariga ishonchlari komil edi. Buni bokschilarimiz amalga oshirish hech kimda shubha qoldirmagandi. Sababi Osiyo o'yinlariga tashrif buyurgan 7 nafar bokschimizning bari final bahslariga yetib kelishgandi. Bugun ham 7 nafaridan teng yarmidan ko'pi oltin medalli bo'lishini o'zbekistonliklar emas, balki butun qit'a sport muxlislari bashorat qilgan bo'lsa, ne ajab. Xullas, dastlabki bahsda qachonki boks terma jamoasining yetakchilaridan biri Olimpiya o'yinlari g'olibi Hasanboy Do'smatov raqibiga yutqazib qo'yganda ham boshqalarga nisbatan ishonch va umidlarimiz so'nmadi. 49 kilogram vaznda ringga chiqqan Hasanboy hindistonlik raqibi Osiyo chempionati sovrindorlari Amit Pangalga kichik hisobda imkoniyatni boy berdi. Vaholanki, Hasanboy bu raqibini avval Osiyo va Jahon chempionatida 2 marotaba mag'lub etgandi. Bu gal esa uning omadi kelmadi. Mazkur mag'lubiyatdan keyin Do'smatovda kutilmaganda o'z vaznini o'zgartirish fikri paydo bo'ldi. U bundan keyingi musobaqalarda 42 kilogram vaznda ringga chiqishni rejalashtira boshladi. 52 kilogram vaznda jang olib borgan Jasurbek Latipov filippinlik raqibi Rogin Ladimga hech qanday imkon qoldirmadi. Sababi bellashuvning 2-chi raundida filippinlik bokschining jarohati sabab hakamlar jangni to'xtatishdi. Hamyurtimiz ochkolar hisobiga ko'ra Osiyo o'yinlari g'olibiga aylandi. Umuman boks bo'yicha va mana bu kurash bo'yicha bu yerda o'zbekistonliklar juda katta g'alabalarni qo'lga kiritgan, shu haqda gap boryapti. 56 kilogrammli vaznda Shimoliy Koreyalik Xiyonam Joga qarshi jang qilgan Miraziz Mirzaxalilov avvaliga raqibini nokdaun holatiga tushirdi. Keyin esa 2-chi raundda uni nokautga uchratdi va musobaqaning oltin medalini qo'lga kiritdi. Navbatdagi jang ham bizga faqat kumush medal taqdim etdi. 60 kilogram vaznda Mo'g'ulistonlik Toyin Batar Yerdine Batga qarshi jang olib borgan o'smirlar o'rtasidagi jahon chempionati sovrindori Shunqor Abdurasulov deyarli teng kurashlar ostida o'tgan bahsda yutuqni raqibiga berib qo'ydi va kumush medal bilan kifoyalandi. Navbatdagi 3 ta jangning bari ham yurtlarimizning sof g'alabalari bilan yakunlandi. Iqboljon Xoldorov 64 kilogram Mo'g'ulistonlik Chinzoring Batar Suxni, Bobo Usmon Baturov 69 kilogramda Qozog'istonlik Aslanbek Shimbergenovni, Isroil Madrahimov 75 kilogramli bahsda yana bir Qozog'istonlik Abilxan Amanqulovni mag'lub etishning uddasidan chiqishdi va O'zbekiston delegatsiyasining oltin medallar zaxirasini boyitishdi. Qizig'i so'nggi jangdagi jangchilar o'z davlatining bayroqdori bo'lishgandi. Yakunda esa Isroil bayroqni bejiz ko'tarmaganini isbotladi. Bokschilarimizning ushbu muvaffaqiyatlarida murabbiylar Marat Qurbonov, To'lqin Qilichev va Rahmatjon Ruzi Oxunovning xizmatlari katta ekanligini alohida ta'kidlash joiz.
Kunning xushxabarlari shu bilan chegaralanmadi. Sambochilarimiz ham o'zlarining nimalarga qodir ekanliklarini isbotlashdi. 90 kg vaznda gilamga chiqqan Kamoliddin Xolmamatov finalda tojikistonlik Umid Hasanbekovga qarshi jang qildi va sof g'alabaga erishdi. Bu sportchilarimizning ushbu Osiyo o'yinlaridagi 21-chi oltin medali edi. Nilufar Davletova 68 kg vaznda finalda qozog'istonlik raqibiga qarshi jang qildi va yakunda kumush medalga sazovor bo'ldi. Bugun medallar uchun kurashga kirgan sportchilarimizning ayni paytda ham Indoneziyada bo'lib turgan futbol bo'yicha terma jamoamiz a'zolari qo'llab-quvvatlab turishganini qayd etish joiz. Futbol bilan bog'liq yana bir gap. Kunning so'nggi sport o'yinlari sifatida futbol bo'yicha Janubiy Koreya va Yaponiya olimpiya terma jamoalari o'rtasida o'tkazilgan final uchrashuvini aynan o'zbekistonlik hakam boshqardi. Aziz Asimov bosh hakamlik, Ruslan Siraziddinov qanoat hakami bo'lgan o'yinda qo'shimcha bo'limlarda Janubiy Koreya terma jamoasi 2-1 hisobida g'alaba qozonib, Osiyo o'yinlari g'olibi bo'ldi. Esingizda bo'lsa, 1994-yilgi Osiyo o'yinlarida aynan Janubiy Koreyani yarim finalda mag'lub etgan o'zbekistonlik terma jamoasi yakunda musobaqa g'olibi bo'lgandi. Bu gal esa aynan koreyaliklar olimpiyachilarimizni chorak finalda to'xtatib qoldilar va oxir oqibatda musobaqa chempioni bo'lishdi. Bir so'z bilan aytganda, Indoneziyadagi qit'aning eng nufuzli musobaqasida ishtirok etib, shoda-shoda medallarni qo'lga kiritayotgan sportchilarimiz mustaqilligimizning 27 yilligi nishonlanayotgan damlarda vatandoshlarga chinakam bayram sovg'asini tuhfa etishdi, etishmoqda. Bu maqola yozilayotganda hali musobaqalar davom etgan edi, hali ular Jakartada, Indoneziyada edilar. Osiyo o'yinlari tugashiga bir kun qolgan bir paytda O'zbekiston sport delegatsiyasi 21 ta oltin, 24 ta kumush va 25 ta bronza, jami 70 ta medal bilan umumiy hisobda 5-chi o'rinda bormoqdalar. Turnir jadvalini har doimgidek xitoyliklar boshqarishyapti. Ularning hisobida shu kungacha 127 ta oltin, 88 ta kumush va 64 ta bronza, jami 279 ta medal jamlandi. Ikkinchi o'rinda borayotgan Yaponiyada 71 ta oltin, 53 ta kumush va 74 ta bronza, jami 198 ta medal. Uchinchi o'rindagi Janubiy Koreya termasi 48 ta oltin, 56 ta kumush, 66 ta bronza, jami 170 ta medal bor. Bizdan bir pog'ona yuqorida esa musobaqa mezbonlari indoneziyaliklar joy olib turishibdi. Ularning ixtiyorida 98 ta medal, 31 ta oltin, 23 ta kumush, 43 ta bronza mavjud. Markaziy Osiyo davlatlaridan Qozog'iston 9-chi, qarang, Qirg'iziston 22-chi, Tojikiston 30-chi va Turkmaniston sport delegatsiyasi 32-chi o'rinda borayotgan bir paytda O'zbekiston delegatsiyasi bu nufuzli xalqaro anjumanda 5-chi, birinchi beshtalikka kirgani bu o'zbek sportchilarining juda katta yutuqlaridan dalolat beradi. O'zbekiston axborot agentligining bu maqolasini Oybek Yunusov yozgan, lekin negadir u Toshkent, Jakarta, Toshkent deb qo'ymagan. Demak, O'zbekiston axborot agentligining muxbiri Indoneziyaga sportchilarimiz birga safar qilmagan, ular bilan birga. Bu noto'g'ri bu. Abusayd Kuchimov o'zbekistonlik sport mulozimlari bilan kelishib, bunaqangi xalqaro anjumanlarda O'zbekiston axborot agentligidek nufuzli informatsion axborot idorasi yoki nashri albatta o'z vakillarini, bir kishini o'sha musobaqada ishtirok etadigan qilib yuborsa yaxshi bo'lardi. O'ylaymizki, O'zbekiston axborot agentligining bu iltimosini O'zbekiston sport mulozimlari, oliy rahbariyatdagi bu masalaga mutasaddi bo'lgan o'rtoqlar qo'llab-quvvatlashlariga biz ishonamiz. Endi do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, bu yerda o'zbek sportchilarining Jakartada o'tgan juda katta xalqaro anjumandagi yutuqlari tilga olingan. Bu yerda biz asosiy yutuqlar boks va kurash bo'yicha bo'lganligini mana bu yerda ham haligi etishgan. Bunda esa biz boya aytganimizdek, o'sha soha egalari bu
Jakarta'da uşa sahalarda altın medallarını müsabaka, halkara müsabaka mezbanı sıfatıda Afur Rahimov'un topşırganı umuman Uzbek sporçuları uşa yerde Ahmadjonov ve başka ustozlari bilan birga G'ofur Rahimovning ham mezbonlik qilayotganidan quvonishgan, buni yaxshi bilishgan va mana shu narsa ularga juda katta ko'tarinki ruh, kuch va quvvat berganligi tabiiy. Albatta, O'zbekiston, uning prezidenti va o'zbek xalqi ham bu sportchilarimizni qo'llab-quvvatlab, g'oyibona ularga muvaffaqiyatlar tilab turganini ular tunu kun his etib turganlarini men turganlariga men ishonaman. Nima bo'lganda ham qo'llab-quvvatlashlar va mana shu imkoniyatlar o'zbek sportchilarimizga Jakartada navbatdagi hali tarixda misli ko'rilmagan bu sohalardagi yutuqlarni qo'lga kiritdi. Endi aziz do'stlar, men bir og'iz bu yerda yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Kurash bo'yicha bu yerda juda ko'p nimalar qo'lga kiritilgan. Ana shu kurash bo'yicha bu kurashni mana shu xalqaro anjumanlarga programmasiga, jadvaliga kiritish bo'yicha xalqaro sport mulozimi, xalqaro boks bo'yicha xalqaro assotsiatsiya AIBA prezidenti G'ofur Rahimovning xizmatlari nihoyatda beqiyos ekanligini eslatib o'taman va bir ikkita ma'lumotlarga e'tiboringizni jalb etmoqchiman. Bu yerda rus tilida yozilgan: "В середине 90-х оказывал финансовую помощь в проведении первых республиканских и международных турниров по курашу в Узбекистане". 90-чи yillarning boshida mana shu kurash bo'yicha respublika O'zbekiston musobaqalarini o'tkazishda ham xalqaro ham respublika musobaqalarini finansiy, ya'ni moddiy mablag' bilan yordam ko'rsatgan. В начале 2000-х оказывал финансовую помощь в проведении международного турнира по курашу в Великобритании и Греции. 2000-чи yillarning boshida kurash bo'yicha xalqaro turnirlarni Buyuk Britaniya va Gretsiya davlatlarida o'tkazishda o'zining yordamini ayamadi. В 2002 году в качестве вице-президента Олимпийского совета Азии организовал первые в истории показательные выступления презентации по курашу в рамках азиатских игр в Пусане, Республика Корея. 2002 yilda Совет Осио Олимпия Советы вице-президенты, Олимпия Кенгешинин вице-президенты сфатыда тарихта биринчи маротиба кураш нималигини одамларга кўрсатувчи презентация қилиш ва ана шуларни кўрсатишда Корея Республикасининг Пусане шаҳридаги барча тадбирларни ўз зиммасига олган, ҳам moliya tomonidan ham ana shu narsalarni ko'rsatib, xalqaro dunyoda xalqaro miqyosda birinchi marotaba shuni prezentatsiyasi, ya'ni bu nima ekanligi, bu kurashga butun dunyo e'tiborini qaratgan. Bu ham juda katta gap. В 2003 году пролоббировал получение признания кураша в качестве официального вида спорта со стороны Олимпийского совета Азии на его Генеральная ассамблея в Кувейте, что открыло путь для включения кураша в соревновательную программу различных азиатских игр. 2003 yılda, demak, kurashni, mana kurash degan nomni qarang, tarjimasiz qabul qilishgan. O'zbekcha kurash, barbay ruscha, lekin kurash deb butun xalqaro musobaqalarga shu nomni o'tkazgan. Bu bir. Ikkinchidan, Kuvaytda o'tgan o'sha Olimpiya sport kengashi, Osiyo Olimpiya sport kengashining va uning Kuvaytda o'tgan bosh assambleyasida mana shu kurashni xalqaro turli azyatskiy turli Osiyo musobaqalarida, xalqaro musobaqalarida mana shu kurashni endi
programmaga, ya'ni mana shu kurash bo'yicha ham xalqaro musobaqalar o'tkazilishini yo'lga qo'yishda, shuni asoslashda Afur Rahimov juda katta xizmat ko'rsatgan, juda katta xizmat singan. В 2006 году, благодаря близким многолетним дружеским отношениям с президентом Олимпийского совета Азии, президентом Ассоциации национальных олимпийских комитетов АНОК, членом МОК шейхом Ахмадом Аль-Фахад Аль-Сабахом, добился того, что шейх Ахмад согласился стать почетным президентом Конфедерации Кураж Азии, азиатского подразделения Международной Ассоциации Кураж. Kurash xalqaro assotsiatsiyasining nimasi Osiyo Olimpiya o'yinlari kengashi assotsiatsiyasining podrazdeleniyasini tashkil qilishda, ya'ni unga bo'ysunadigan o'shani quyi tabaqalarini va mana shunday bir nimalarga, dunyoning mana shu sohalariga rahbarlik qilayotgan eng nufuzli kishilarini mas'ul qilib, rahbar qilib tayinlashda shaxsan juda katta rol o'ynagan. Masalan, o'sha xalqaro MOK, Международный олимпийский комитет dedi. O'shani a'zosi bo'lgan Shayx Ahmad Al-Fahad Al-Saboh tomoni, Saboh tomonidan mansub Shayx Ahmad rozi bo'lgan. Shani pochetni prezidenti kurash konfederatsiyasining, Osiyo kurash konfederatsiyasining faxriy prezidenti bo'lishga rozilik bergan. Bunday nufuzli, bular juda katta dunyoni boy odamlari. Mana shu odam. Bular rozi bo'lsa, demak, muvaffaqiyat bo'ladi. Barcha tashkiliy, iqtisodiy, finansiy tomonlari hal bo'ladi. Mana shunday sportda, mana shu kurashda xalqaro miqyosda haligi xalqaro musobaqalarga kiritishda mana shunday butun dunyo tan oladigan va xalqaro sport sohasining juda katta mana shunaqangi xalqaro Chilen MOK Международный олимпийский комитетni a'zolari, nufuzli kishilarni jalb etishda Afur Rahimov juda katta xizmat qilgan. В 2006 году добился включения кураша в программу азиатских игр в Катаре в качестве показательного вида спорта. В 2009 году в азиатских игр в закрытых помещениях в Вьетнаме и азиатских игр по боевым искусствам в Таиланде в качестве официального вида спорта. Демак курашты халкаро Осио уинлары Катарда уткан алиги мусабакасыда кураш буйча 2006 илда 2009 илда худды шу алигида дайрада Vietnamdagi yopiq sport haligi maydonlarda o'tkazishda Osiyo o'yinlarini va Bayvim iskustvam v Tailandi va Tailand, Singapurda ofitsialnogo vida sporta, sportning rasmiy turi sifatida mana shu kiritilishi, mana shu xalqaro anjumanlarda, mana shu shaharlarda o'tgan mana shu yillarda ham juda katta рол ўйнаган. В 2011 году добился включения кураша в официальную программу летних азиатских игр как вида спорта от Центрально-Азиатского региона на Генеральной Ассамблее Олимпийского совета Азии в Токио, в результате чего кураш был впервые включен в летние азиатские игры 2018 года в Джакарте в качестве официального вида спорта. Мана нихоят Indoneziyaning poytaxti Jakarta shahrida 18-yil yilda mana biz kecha aytgan aligida mana shu kurashni kiritilishini asosini, fundamentini, tamal toshini Afur Rahimov qo'ygan xalqaro sport mulozimi sifatida. Mana ko'ryapsizmi do'stlarim? Qanchalik katta u kishi 11-yil yilda hali buning tamal toshini qo'ygan, buni fundamentini qo'ygan. Chunki o'zidan o'zi bunaqa xalqaro miqyoslarda har bir kurash, har bir sport turi o'zidan o'zi haligi qilmaydi. Kurashdan boshqa turlar azal-azaldan kiritilgan. Lekin kurashni xalqaro musobaqalarga kiritilishining tarixi bevosita o'zbekistonlik xalqaro sport mulozimi boks bo'yicha
Xalqaro assotsiatsiya AIBA prezidenti Afur Rahimovning bevosita ishtiroki va jonkuyarligi bilan bog'liq ekanligini mana sizga faktlar bilan biz aytib beryapmiz. Пролоббировал включение Кураша в программу летних азиатских игр 2022 году в Китайской Народной Республике. Демак, бу курашты, енді мана 18-й жыл Джакартада, бу бірінші марта халқыра мусабақия кураш бойынша, енді демак, бүтін дүния өзіні палуаларын ибараткен болса, енді 2022 жылда турилден кен, Қытай Халық Республикасыда хам, мана шу курашты программаға кіртіліші, ва кураш бойынша хам халқыра мусабақалар болышыны, demak пролоббировал, ya'ni shu inisiativani, shu tashabbusni o'tkazgan tashabbuskori Afur Rahimov. Mana sizga bugungi Jakartada o'tgan xalqaro sport anjumanida o'zbekistonlik ham kurashchilar ham bokschilarning asosiy katta qismi ko'p oltin medal olgan va mana shu 5-chi o'rinni olishimizga asosan mana shu sohadagi oltin medallar bizga juda katta yordam berdi va o'zbek sportchilari 5-chi o'rinni egallashdi. Bu juda katta gap. Qarang, O'rta Osiyoda bizni qo'shni respublikalar Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkmanistonlar ey ana yoqda, nar yoqda qorong'i bir yo'laklarda qolib ketishgan. Qarang, O'zbekiston 5-chi o'rinda, birinchi beshlikka kirdi. Bu birinchi galda o'sha sportchilarimizni o'zini mehnati, mashaqqati, o'zbek trenerlarining bularga bildirgan haligisi ustozligi va o'zbek davlatining prezident Shavkat Mirziyoyev boshchiligida mamlakatda 2 yil ichida mana shu sohalarda misli ko'rilmagan o'zgarishlarga qo'l urilgani va alal oqibatda bu o'zgarishlarning eng kattasi Shavkat Mirziyoyevning g'amxo'rligi, adolatparvarligi bois G'afur Rahimovga nisbatan adolat qilingani ham kechagi o'zbek sportchilarining Jakartadagi 5-chi o'rinni olishlarida eng ko'p oltin medallarni qo'lga kiritish bo'yicha O'zbekiston sporti tarixida bu yangi sahifa. Bunaqa hech qachon bunchalik ko'p medal, oltin medal, bunchalik ko'p sport turi bo'yicha g'alaba va bu birinchi beshlikka kirish xalqaro olimpiadada bu hech qachon tarixda hech bir sport sohasi bo'yicha bo'lmagan. Ana shularning hammasida o'zbek sportchilarimiz azalda ham qatnashib kelishgan, o'zbek trenerlari, oldin ham O'zbekistonning vakillari kelishgan, lekin bunaqa yutuqlar hech qachon qo'lga kiritilmagan. Yana bir bor biz dunyo o'zbeklari muxlislari nomidan o'zbek sportchilarini va ularning ustozlarini va birinchi o'rinda O'zbekistonga bu qadar katta obro' e'tiborni olib berishda o'zining ham mezbonlik rolidan foydalanib, ham juda katta xalqaro sport mulozimligidan foydalanib ruh berib turgan. Endi sport musobaqalarida g'irromlik bo'lmaydi. Afur aka yutqizgan bo'lsa, bizni komanda uni yutdi deb e'lon qila olmaydi. Lekin ruh bag'ishlash, sportchilarning yonida shunday bir xalqaro sport mulozimining turishi, Ahmadjonovlar yonida. Biz O'zbekistondan kelgansiz. O'zingizni bir musofir deb bilasiz, lekin aynan o'zbekistonliklar G'afur Rahimov bois Jakartada o'zlarini musofir va chetdan kelgan deb bilishmadi. Chunki bu yerning sohibi, xuddi mana shu mezboni xalqaro sport mulozimi, xalqaro kurash assotsiatsiyasi prezidenti asli o'zbekistonlik G'afur Rahimov ekanligi ham sportchilarimizga kuchiga kuch, ruhiga ruh baxsh etgan va ularning ko'nglini, ruhini osmon qadar ko'tarib, alal oqibat bu tomonda G'afur Rahimov, u tomonda O'zbekiston va uni prezidenti, butun o'zbek xalqi hamma bir bo'lib o'zbek sportchilariga mana shunday ajoyib va g'aroyib g'alabani yor etdi. Aziz do'stlar, biz bugun dunyo o'zbeklari muxlislari nomidan yana bir marotaba Jakartada juda katta sport g'alabasini qo'lga kiritilgan qahramon sportchilarimizni bu ulkan mukofotlar bilan, g'alabalar bilan tabriklaymiz. Ular o'zbek xalqiga, O'zbekiston yurtiga va o'zbek prezidenti Shavkat Mirziyoyevga haqiqiy 27 yillik mustaqillik sovg'asini taqdim etishdi. Bu sovg'a
ham sportchilarimizga, ham o'zbek xalqiga, ham bizning dilbar O'zbekistonimizga juda ham yarashib tushdi mana shu mustaqillik bayrami arafasida. Va eng oxirida meni bugungi dasturimizda aytmoqchi bo'lgan so'nggi xabarim. Mana shunday go'zal yutuqlarni qo'lga kiritgan g'olib o'zbekistonlik sportchilarga O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Osiyo o'yinlari g'oliblari uchun Indoneziyaga Dreamliner yo'lladi. Boeing samolyoti maxsus hech qanaqangi reysi emas, prezidentning farmoyishi bilan bo'mbo'sh haligi Boeing Aerobus bo'mbo'sh samolyot maxsus uchib keldi. Jakartaga g'olib sportchilarimizni O'zbekistonga olib ketish uchun. Bu ham tarixda bo'lmagan hech qachon. Demak, prezident Mirziyoyev bu yil Jakartada o'tgan Osiyo o'yinlarini tugatib, 2-sentyabr kuni uyiga qaytayotgan o'zbekistonlik sportchilar uchun Boeing 787 Dreamliner samolyotini Indoneziyaga maxsus jo'natdi. Delegatsiyamiz Jakartadan Toshkentga yo'l oldi. Prezidentimiz Osiyo o'yinlari qahramonlari uchun maxsus Boeing 787 samolyotini Indoneziya poytaxtiga jo'natdilar deb xabar berdi O'zbekiston Olimpiya qo'mitasi. Xabarga O'zbekiston havo yo'llari shirkatining sportchilarga atalgan maxsus sovg'asi ham ilova qilindi. Bu yilgi Osiyo o'yinlarida O'zbekistondan 230 sportchi 30 turdagi musobaqalarda ishtirok etdi. Endi bular haqida biz asosiy yutuqlarni aytdik. Sportchilar jami 70 ta 21 ta oltin, 24 ta kumush va 25 ta bronza medalni qozonib, jamoalar orasida 5-chi o'rinlarni egallashdi deb Ozodlik radiosi bu xabarni tarqatdi. Demak, O'zbekiston prezidenti ham bu yutuqlardan quvongani shu qadarki, o'zbek sportchilari uchun o'z ona yurtiga kelishi uchun maxsus Boeing 737 ulkan havo laynerini yubordi. Mana shunday bo'lish kerak davlat rahbari. Qarang, sportchilar davlat rahbarini, mamlakatni, vatanni ishonchini oqlarkan, mamlakat prezidenti ham o'zini qo'lidan kelgan mana shu imkoniyatlarni qilishi qanday yaxshi. Biz bugun 2-sentyabr kuni hanuz O'zbekiston mustaqilligining 27 yillik bayram tantanalari shukuhi va sururi bilan yashab turgan muborak bir lahzada biz beixtiyor sizning huzuringizga maxsus dastur bilan chiqdik va bugun biz sport sohasidagi o'zbekistonliklar qo'liga kiritgan ana shu ulug' yutuqni siz bilan baham ko'rishni ixtiyor etdik. Bayramingiz yana bir bor muborak bo'lsin, aziz vatandoshlar.